Bu so'z koronavirus pandemiyasi davrida tobora ko'p ishlatilyapti. Recession, severe recession. Recession. Beaucoup trop. Significant recession. Recession. A recession. Mandima. Recession. Ekspertlar fikrida ko'plab davlatlar, xususan Britaniya va AQSh tarixdagi eng yomon retsessiyalardan biriga yuz tutmoqda. Lekin retsessiya o'zi nima va u sizga qanday ta'sir qilishi mumkin? Biror davlatning iqtisodi sog'lom bo'lsa, u o'sib boradi. U ishlab chiqaradigan mahsulot va xizmatlar, ya'ni yalpi ichki mahsulot ko'tariladi. Iqtisodiy o'sish aholining ko'pchiligi uchun yaxshi. Lekin iqtisodlar pasayishi ham mumkin. Odatda bu birin-ketin ikkita chorak, ya'ni 2-3 oylik davr mobaynida davom etsa, retsessiya deyiladi. Oxirgi marta bu 2007-yilda boshlangan global moliyaviy inqiroz tufayli ko'plab mamlakatlarda yuz bergandi. Unda Britaniyadagi retsessiya 1 yildan oshiq davom etib, yalpi ichki mahsulot 6%ga pasaygan. Xo'sh, retsessiyalar nega yuz beradi? Sabablari ko'p. Ulardan biri qarz. Oxirgi global inqirozga qarz turtki bo'lgan. Ya'ni AQShda ko'p odamlar uy kredit to'lovlarini vaqtida to'lay olmay qolishgan. Natijada bu banklar uchun muammo tug'dirdi. Banklarda qarz berishga pul qolmadi va nafaqat Amerika, balki butun dunyodagi bizneslar va bank tizimlari falajlandi. Retsessiya biron iqtisod qattiq larzaga tushganida ham yuz berishi mumkin. Masalan, koronavirus pandemiyasi. Karantin cheklovlari kiritilishi va xaridorlar ishonchi susayishi bilan savdo, safarlar va sarmoyalar hatto Yevropaning eng yirik iqtisodi bo'lmish Germaniyada ham to'xtab qoldi. Va retsessiyaning bir davlatga yetkazadigan zarari tez orada chetga yoyilishi mumkin. Masalan, 1997-yilgi Sharqiy va Janubi-Sharqiy Osiyodagi inqirozni oling. U Tailandda milliy valyuta batning qulashi bilan boshlandi. Sarmoyadorlar va bizneslar Tailandga ishonchini yo'qotdi va bu bora-bora butun mintaqaga yoyildi. Xo'sh, retsessiya siz uchun nimani anglatishi mumkin? Ish beruvchilar ish o'rinlarini qisqartirishi mumkin. Ishini saqlab qolganlar esa maoshlari yoki ish soatlari kesilishi ortidan daromadi kamayishiga guvoh bo'lishlari mumkin. Ish o'rinlari va maoshga bo'lgan salbiy ta'sir yillab davom eta oladi. Hukumatlarning o'zlari ham retsessiya davrida qarz inqiroziga uchrashlari xavfi bor. Biznes va odamlar kamroq soliq to'lar ekan, hukumat byudjet xarajatlarini kesishga majbur bo'lishi mumkin. Retsessiya uzoq vaqt davom etsa yoki chuqurlashib ketsa, depressiya deb ataladi. Uni ifodalash biroz qiyinroq. Odatda uni 1930-yillardagi buyuk depressiya bilan xotirlashadi. U AQShda birja bozorining qulashi bilan boshlanib, yoyilgandi. 10 yilcha davom etgan bu inqirozdan butun dunyo jabr ko'rgan. Bugunda jahon bo'ylab iqtisodlar shikast yer ekan, hukumatlar bu inqirozni mana bunday ta'riflashyapti. Crisis like no other. Yaxshi yangilik ham yo'q emas. Xush xabar shuki, O'zbekiston hali retsessiyaga kirmagan. Har qalay, rasmiy statistikaga ko'ra, o'tgan yilgi yanvar-iyun oylari bilan solishtirganda, bu yilgi yarim yillikda yalpi ichki mahsulot 0.2%ga o'sgan. Lekin qiyoslash uchun o'tgan yil shu davrdagi o'sish 6% edi. Qanday bo'lmasin, bu ko'pimiz uchun notanish holat va undan qancha tez va qancha kam shikast yeb chiqib olishimizni hech kim bilmaydi.